Captiva mashina qabul qilib oldi. Bunda bo'layotgan holat заводкani tovushi baland chiqgan ekan. Kollektor ham bir ko'ramiz dedim, tepasidagi narsasini oldi, zechnisini oldi. Biz pastga tushman, bir narsani ko'rsataman. Bismillah. Заводкani tovushi bor ekan, dirlasga. Ko'rsizlarmi? Tegib bo'lgan. Undan yana bittasi quritgan bo'lsa, ana сетка yaqinda qo'yilibdi. 3 kuncha bo'lgan ekan. Mana qiyshayib yotibdi сетка ham. Orqaga sal surilib qolibdi ham. Ustini ham yomonlash emas, aptaganda qo'yish kerak, yo bo'lmasam kontrashida qo'yish kerak. Nimaga desam, mana qimirlamay qoladi сетка. Bu yerdan ham dovush bor, bu yerda ham bor. Biz birov, xudo xohlasa, bu nimadan kesib qaltiratganimiz joyiga to'g'ri kelib bo'lsa, xudo xohlasa tegmaymiz, iloji bo'sh qo'yamiz. Yaxshi firmasidan buni ham to'g'irlaymiz. Mana qiyshayib yotibdi.